3 ketdi mana. Hammaga salom do'stlar. Bugungi Nexia 3imizda bo'layotgan muammolar mana ko'rib turibsizlar. Benzin datchigimiz tepaga ko'tarilar ekan, benzin quygan sari. Lekin 0 bo'lganda mana shu birinchi tochkada qotib qolyapti ekan oldingi holatida. Shu birinchi tochkasida. Hozir buni rishenasini datchig ham qo'yib ko'rishibdi, paplog boshqa qo'yishibdi. Biz baribir ish bermayapti. Endi hozir mana muammosini hozir topib sinashda hozir sinayapmiz, xudo xolasa. Qani ko'tarchi paplog o'zini? Bo'ldi, 0 ga tushur. Hop, mana ko'rishingiz mumkin, hozir tushyapti. Oldin tuzalmasidan oldin bir tochkada qotib qolyap turdi, benzin yo'q holatida ham. Hozir mana sinab beramiz, xo'sh birinchi Muhammad aka. Ha, mana benzin nosimiz bo'ladi. Mana tepasida bilsangiz, Cobra datchik bo'ladi, mana Cobra deb qo'yishadi. Hozir mana o'zimizdan yangi bitta Cobra datchik qo'ydik. Mana ko'rishingiz mumkin. Boshqa Cobra datchik. Shuni hisobiga hozir benzin datchigimiz ishlashi mana shu ishlab turibdi hozircha. Hop, mana 00 turibdi datchigimiz. Hozir endi o'zini eski Cobra datchigiga suqib turib, tekshirib beramiz xolos. Qo'yvoring 0 la hozir. Mana 0 ga tushdi. 0 ga yana tushirdi ko'tarib. Hop, sinab qaytdik. Hop, mana eski holatiga tiklab qo'ydik o'ziniki. Mana bizdagi hozirgi Cobra datchigimiz o'rnida. Hozir eski holatda hammasini zavodga joyda suqib qo'yganmiz. Hop, sinash jarayonida zamon ochib qo'yildi. Hop, bo'lmoq chi holati. Hozir datchik mana ko'rganingizdek risk yana yarmiga chiqib oldi. Mana ko'rib turibsizlar. Bag'i 0 da turibdi. Bag'i bo'lsa mana 0 da paplog oxirida turibdi. Oxirgi polojeniya. Hammasi shu Cobra datchikdan chiqyapti. Kimda shunaqa muammolar bo'lsa, sinab nima qilasizlar? Datchigimiz original, zavodskoy. Hali yechilmagan bu. Shu Cobra datchigimizdan chiqdi. Hozir zamin qilib mana yangi Cobra datchigimiz qo'yib beramiz, xudo xolasa. Ko'rmaganda yo'q ketadi. Shular. Men ko'rib turganingizdan hozir tepasi ko'rinyapti. O'sha Cobra datchigimizni yechib oldik. Ko'rishingiz mumkin. Mana eski datchigi bo'ladi. Polnisi yechib olganmiz buni. Mana taglari ham akslenib bo'lgan, ozgina buni tozalasak ham ish bermadi. Ha, bu tomonlarni ham qildik va foydasi bo'lmagan uchun yangi Cobra datchigini qo'yishga vaqt qildik. Xudo xolasa buni hozir qo'yib, sinab yana bitta nima qilib beramiz. Original datchik ekan o'ziniki. Mana ko'rib olishingiz mumkin, nominanti bor. Yozib qo'yilgan mana. Mana shu joyda ko'rinyaptimi? Mana shu joyini ko'rsating. T200 bo'ladi, Nexia 3lada. O'shanisini eslab qolinglar markirovkasini. Mana shu datchikni mana shunaqasidan olsangiz, Nexia 3lariga tushiradi xotirjam. Mana hozir paplog yiqqan holatimiz, benzinimiz ham umuman qolmagan ekanmiz. Benzinimiz bor deb kelibdilar. Shu bitta tochkada turayotgan mana shu tepada. Mana shu holatda turayotgani sababli biroz benzinim bor ekan deb keldilar, bir ikki marta tashlab olib uchib qoldilar yo'llarda Toshkentga ketganda. Shunday qiynalibdilar ekanmiz. Endi hozir hamma yo'q hal bo'ldi. Xudo xolasa mana tochni ko'rsatyapti. Bakda bir 4 litrcha bor benzin, adashmasam. Shu benzin bilan zo'rg'a yetib kelibdilar. Agar bu holatda yana ozroq yurgan bo'lganlarida benzinni susam ketgan bo'lardi. Qizib qolganini hisobiga bo'lardi. Hozircha yaxshi benzin ususlar, davleniyini ham tekshirdik. Xudo xolasa zo'r. Bakimizni ham yig'ib qo'yamiz o'sha yo'llarni yig'ib hozir. Hamma joylarni qaytarib qo'yib beramiz akamizga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha dasturdagi programmalarni mana shunaqa nosozliklar bo'yicha yordam beramiz, xudo xolasa.